Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo o'lay, yo o'lay. Artist, ana artist. Petrushkami, kim edi? Rayhon emas. A, Rayhon, sizni rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy muxlisingiz bizni. Birga uchamiz ekanda, ha? Ha, shunaqa. Bo'pti, ko'rishamiz. O'ting biz tomonga ya. Rayhon, sevaman. Ichini eri bor, O'ylagan eri bor. Qani, qani? Mana, Ha? mana, Qani? mana, mana. Asalcha. Rostdan o'zi-ku. O'zi, o'zi. Asta, asta sezdirma. Yana bitta qara, yana bitta. Bitta qara, bitta qara. O'zi. San nima qilyapsan? Hammang kelma endi, hammang kelma, onasini ham sen. Rasmga tushaylik, selfi qilamiz. Sen ketmayapsizmi? Man sevaman, o'ylagan sevaman man. Ey, churi. Eri bor, mol. Yo ichma napitkasini. Napitkasini nima ichyapsan? Kechirash. Shalom. Aka, nima qilyapsiz? Ramashkamidi, kim edingiz? Rayhonman. Ha, Rayhon, bitta savolimiz bor edi, agar malol kelmasa. Rosa qiziqamiz. Anu qizil ko'ylagim meniki emas deganmisiz? O'sha ko'ylak kimniki? Innamniki. Ha, enangiznikimi? Kimniki? Enasiniki. Ha, men aytdim, katta u ko'ylakda. Hamma rasm tusham, qani ko'raylik, kim ekan? E, Rayhon-ku, menga yoqmaydi umuman. Ey, grupadagilar, man O'zbekiston havo yo'llarida biznesda Rayhon bilan uchyaman. Ey. Ovqatlarni qaranglar, ovqatlar вообще zo'r ekan, вкусно ekan, вкусно. Rayhon jo'ra bitta bularga qalaysizlar devor. Aka, to'g'risi jonimga tegdingiz. Tinch qo'yinglar mani. Kibr ekan, kibr. Ye. Hurmatli yo'lovchilar, o'z joyinglarga o'tirib olinglar. Bo'pti, kabach kim edi, kim edi isming? Rayhonman. Ha, Rayhon. Vino ichasanmi yo'qmi? Yo'q. Ichmasang bizga olib ber, bizni limit tugadi, orqada ichamiz. Давай. Man sevaman. E, sevma shuni, nimasini sevasan? Ha, nimasini sevasan? Vino beryapti, bo'ldi. Men Rayhonni ko'zini sevaman. Ko'zingizni seva, ko'zingizni qising, ko'zingizni qising siz. Mana qilib o'ting. E, turgan butganni sevaverasiz ekanda siz. Voy, styuardessani ham sevyapsan. Yo'q, kerak emas endi hech kim kerak emas.